Bismillahirrohmanirrohim. Mana bugungi yuklarimiz tayyor. Xudo xohlasa, egalariga ketish yo'liga shay nasib bo'lsa. Sherzodjon, bu qaysi yo'nalishlarga endi? Bu, xudo xohlasa, Chorvaga, Dashnavodga, chegaraga. Ha, kechadan oldin kun olgan gilamlarimiz mana. Bugun tayyor уже. Tayyor, 2 kunga tayyor. 2 kunga bizga tayyor bo'lyapti inshaalloh. Klientlar xursand. 3 kun, 4 kun uzoq borsa, klientlar xursand. Xursandman man sendan. Klientlar доволен, xursand. Domladan qanday qilib olyapsan? Domla chiqib olyapsan bemalol hammasini. Erkagi yo'q uylardan o'zimiz olyapmiz. Ha, Erkagi bemalol yo'qlardan aytaverasizlar. Endi o'zlari yordam qilishadi. 5, 6 etajlardan bemalol tushirib olib, xudo xohlasa, mana bu buyog'i ham ko'rpalarimiz ham tayyor. Yana xudo xohlasa, inshaalloh. Yana bir ishonganlaring uchun rahmat sizlarga. Oq yo'l. Odamlarning ko'nglini, insonlarga yaxshi muomalada bo'lgin. Xo'pmi, Sherzodjon? Mayli.